Har yili Mustaqillik bayrami arafasida Xorazmda an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan qovun sayli tadbiriga respublikamiz dehqon va fermer xo'jaliklari turli jamoat tashkilotlari tomonidan bu yil ham katta tayyorgarlik ko'riladi. Qadim Xiva shahrida tashkil qilingan qovun sayli 2023 festivalidan hamkasbimiz Muqaddam Alimardonova to'g'ridan-to'g'ri xabar berishga shay. Marhamat, efirdasiz. Rahmat go'zal. Demak, bir necha daqiqalar oldin xabar berganimizdek, Xiva shahrida demak, qovun sayli festivali bo'lib o'tyapti va ayni vaqtda turli xil konsert dasturlari, tadbirlar, teatrlashtirilgan tomoshalar va mana biz ayni vaqtda Xiva shahri pavilyondamiz. Xuddi qadimgi sharq bozorlarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda sotuvchilar ham va mahsulotlarni ham ko'rishingiz mumkin. Har bir pavilyon demak, o'ziga xos demak, mahsulotlarni namoyish etyapti. Respublikamizning barcha hududlaridan bobo dehqonlar ayniqsa mana shu qovunchilikda tajribasi bor, qovun yetishtirish bilan shug'ullanayotgan hududlarning eng sarxil, demak, sari qovunlari, nafaqat qovunlari, ayni vaqtda g'arq pishgan mahsulotlar, qishloq xo'jaligi mahsulotlari ham namoyish etilmoqda. Pavilyonlarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qolaversa, o'sha Xorazm milliy taomlarini tatib ko'rish mumkin bo'ladi. Alohida o'sha gastronomik pavilyonlar tashkil etilgan. Bundan tashqari sport musobaqalari, teatrlashtirilgan tomoshalar ham bo'lib o'tyapti. Demak, xabaringiz bor. Urganch davlat universiteti qoshida qovunchilik maktabi faoliyat yurityapti. Biz ayni vaqtda ana shu maktab vakili bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz. Men Rostiyov Jumanzar Sharipovich, Urganch davlat universiteti bioinjeneriya va oziq-ovqat xavfsizligi fakulteti dekani bo'laman. Jumanzar aka, biz bilishimiz bo'yicha o'sha Xorazmda qadimda 450 dan ortiq qovun navlari parvarishlangan ekan, mavjud bo'lgan ekanda, lekin vaqt o'tib o'sha bu qovun navlari yo'qolib ketgan. Ayni vaqtda sizning jamoangiz tomonidan aynan mana shu qovun navlarini qayta tiklash bo'yicha ishlar olib borilayotgan ekan. Qancha qovun navlarini qayta tiklashga erishdingiz va umuman ushbu maktab hozirda qanday ilmiy ishlar bilan band? Endi haqiqatan to'g'ri aytdingiz. Xorazm vohasida oldin 400 yillikdan oshiq qovun navlari bo'lgan. Bu qovun navlari bora-bora bir joyga ko'plab ekilgan sababli o'zini navdorligini yo'qotib, umuman bu navlar yo'q bo'lib ketgan. Shuning uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti 2016 yil Shovot tumaniga tashrif buyurib, faollar bilan uchrashuvda Urganch davlat universiteti qoshida qovunchilik bo'limini tashkil qilish bo'yicha taklif kiritgan va shu taklif asosida Urganch davlat universitetida qovunchilik bo'limi tashkil qilindi. Hozirgi kunda ushbu qovunchilik bo'limida yo'qolib ketgan qovun navlarining 125 xil navi qayta tiklandi va ularni hozirgi kunda agrotexnikasi bo'yicha, ya'ni yetishtirish umuman Xorazm viloyati tuproq shug'ullangan sharoitda ularni yetishtirish, shu bilan birga ularni urug'chiligini yo'lga qo'yish, ya'ni mana oltin bozoriga borsangiz guruvakni bir ikki xil navini ko'rardingiz. Hozir xudoga shukur 12 ta navi qayta tiklandi. Hozir ko'rsatsak ham bo'ladi. Mana shu ham hattoki guruvakni bir turi hisoblanar ekan. Biz odatda ko'k qovunni uchiramiz. Oq guruvak navi oltin bozorlarda umuman oq guruvak navi uchramasdi. Endi mazasi qanaqa? Sifati qanaqa? Endi guruvakni bir nimasi bor, Xorazm viloyatida yetishtirilgan har qanaqangi meva bo'lsin, sabzavot bo'lsin, poliz bo'lsin, bu shirinligi jihatdan yer yuzida boshqa joyda topolmaysiz. Sababi Xorazm viloyati ikki qum o'rtasida, ya'ni Qizilqum va Qaraqum o'rtasida joylashganligi sababli oladigan effektiv temperaturasi juda yuqori. Shuning uchun ham bu guruvak navlari juda shirin va mazali. Ishonchimiz komil va olib borayotgan ilmiy tadqiqotlaringizda omad tilaymiz. Ayni vaqtda demak, festival o'z ishini davom ettiryapti va tayyorgarlik ishlari ketyaptiki, kechga yaqin demak, asosiy bayram konserti bo'lib o'tadi. Shuningdek, festival yakunida bir nechta nominatsiyalar bo'yicha, demak, pavilyonlar va mirishkor dehqonlar taqdirlanishi ko'zda tutilgan. Bunda qimmatbaho avtomobillar hattoki sovringa qo'yilgan. Aytib o'tishimiz kerak, ushbu nominatsiyalar qovunchilikda yangi innovatsion texnologiyalarni joriy qilish, qovunchilikda yangi navlarni mahalliylashtirish, qovunchilikda eng yuqori hosildorlikka erishgan hamda qadimiy an'anaviy Xorazm qovunlarini navlarni tiklash bo'yicha ilmiy ishlar olib borayotgan va eng yaxshi yosh qovunchi fermerlar o'rtasida aniqlanadi. Biz ana shu jarayonlardan ham sizga ma'lumotlarni tupaytamiz. Rahmat, go'zal.